Slovakiyada aynan qishloq va suv xo'jaligida o'rganiladigan kerakli bo'lgan mavzularni o'rganib keldim. Aynan qaysi mavzu deydigan bo'lsak, resurs tejamkor sug'orish texnologiyalari. Bugungi kundagi dolzarb masalalardan biri. Albatta. Mana bizda shu kungacha deyarli ko'p viloyatlarimizda egatlab sug'orilardi. Hozir mana oxirgi 5 yillikda resurs tejamkor sug'orish texnologiyalariga bosqichma-bosqich o'tilmoqda. Lekin bunda bir muammo bor. Hududga qarab tuproq turi o'zgaradi. Muammo shundaki, qanday tuproqqa qarab qanday suv bo'lganda filtr stansiyalar qanday qilib tanlanish kerak? O'simlik turi qanday tanlanish kerak? Sug'orish me'yori qanday bo'lish kerak va suvni qachondan boshlab berish kerak? Ana o'shanday savollar mavjud edi. O'shalarga yosh olim sifatida shaxsiy motivatsiya qilib ilm fan va innovatsiyalar vazirligiga stajirovka muddatidagi loyihamni taklif etdim. Siz esa Ispaniyada bo'lib keldingiz. Albatta. 3 oylik stajirovka o'tdik. Bizda essential tremor titrash deyiladi o'zimiz tilida. Qo'l titrash yoki oyoq titrash, yosh o'tgan sari miyada ekstra piramid sistemida o'zgarishlar kelib chiqadi. Hozirgi kunda bu kasallik juda ham yosharib bormoqda. Shularni davolashga yengillik kiritishda magnit rezonans tomografiya yordamida davolash usulini o'rganib keldik. Ya'ni davolash mumkin. Davolash mumkin. 90-95% ga shu titrovlar ketadi. Shu texnologiyani va shu metodikani biz hozir O'zbekistonda loyiha asosida ishlab, shuni ustida qisman bajarib, bu borib kelgan ishimiz, bu o'sha katta loyihamiz bir qismi. Qizlar esa Ozarbayjonga borib kelishdi. Nimalarni ko'rdingiz? Nimalar sizni ilhomlantirdi? Doktoranturaga kirganimda menga juda ham qiziq edi. 3D grafikalar bor, hozir gologrammalar bor. Shuni qanaqa ishlanishini ko'rishiga juda ham qiziqardim. Ozarbayjonga o'sh borganimizda zamonaviy muzeylarni ko'rib chiqqandingizda, muzeyga kirganingizda boshqa olamga tushgandek bo'lasiz. Zamonaviy texnologiyalar orqali siz tarixni o'rganasiz. Ya'ni zamonaviy texnologiyalar tarixni jonlantirishga ko'maklashadi. Juda ham Haydar Aliyev muzeyiga kirganimizda e'tiborimizni qozongan xona shu bo'ldiki, Ozarbayjon cholg'o asboblari. Bilasiz, cholg'o asboblariga siz qo'lingizni tekiza olmaysiz, chunki ular necha yil asrlab qolgan, siz endi noyob eksponat. Noyob eksponat. Lekin siz masalan bilmaysiz, ohangi qanaqa, qanday yangraydi. Bilmaysiz. Oldiga borganingizda cholg'o asbobning musiqasini eshitasiz. Shu eksponatni o'rgana olasiz.